Mayli, mayli, mayli. Onam sizi hurmat qilar ekan. Qirollik darajasi hech pastga tushmaydi. Otangiz juda baxtli odam. Davomchisiz siz. Xush kelibsiz, boshim ko'kka yetdi. Iloyi tilagan murodlaringizga yetib, har doim elda yaxshi kunlarda xizmat qilish nasib etsin. Alloh akbar, rahmat. Taniqli bo'lish, odamlarni e'tiborli bo'lish shart emas, shartlar. Juda chiroyli gapni gapirgansiz. Intervyuni ko'ribsiz shekilli. Hammasini ko'rdim. Men uxlamaysiz, yotib olib ko'rdim. Yammani mana o'g'lim sindirib tashladi deyman. Qoldi hammasi deyman. Ha, kelin kuyovlar kirdi, kelaman. Bo'ldi, bo'ldi, ona qo'y. Men mana o'tiraman. Xo'p, rahmat.